Xalqimizda qing'ir ishning qiyig'i 40 yilda ham chiqadi degan maqol bor. Bu bejizga aytilmagan. Shuningdek, qilingan har qanday jinoyat bir kun kelib, albatta fosh bo'ladi va jazo muqarrarligi ham ta'minlanadi. Toshkentda bundan 19 yil avval sodir etilgan jinoyat fosh etildi. Jinoyat ishlari bo'yicha Shayxontohur tuman sudida ushbu holat bo'yicha sud bo'lib o'tdi. Gap shundaki, sudlanuvchi 24 yoshida 19 yashar qizga 61 marta pichoq urgan. Sudda sudlanuvchi aybiga iqrorligini, qilmishidan pushaymon ekanligini bildirdi. Jarayonlar haqida muxbirimiz Mutabar Nurmuhammedova xabar qiladi. Barmoq izlari 19 yillik jinoyatni fosh qildi. Bu vaqt oralig'ida odam o'ldirgan qotil nufuzli joyga ishga kirib, karyera qilishga, hatto bir bo'lim boshlig'i darajasigacha ko'tarilib, pensiyaga chiqishga ham ulgurdi. Biroq zamonaviy texnologiyalar imkoniyati uning ko'p yillik jinoyatini fosh qildi. 43 yoshli sudlanuvchi harbiy xizmatchi bo'lgan. Sud hujjatiga ko'ra, u Toshkent viloyatining Yangiyo'l tumanidagi harbiy qismda stansiya boshlig'i bo'lib ishlagan kezlari poytaxtdagi kafelarning birida 19 yoshli jizzaxlik ayol bilan tanishgan va ishqiy munosabatga kirishgan. O'sha ayol o'rtasida rostdan ham ishqiy munosabatlar bo'lganmi? Xuddi shunday. Mana shunaqa bo'lgan. Uji ketayotgan vaqtim edi uji. Ertalab tong saharda bo'lgan bu voqea. Kechqurun bo'lmagan bu, qasddan bo'lmagan hech qachon. Ayoldan o'tkir bakterial uritrit va teri tanosil kasalliklari turkumiga kiruvchi gonoriya kasalligini yuqtirib olganini bilsa-da, qayta jinsiy aloqa qiladi va xizmat haqqini bermasligini aytib, janjallashadi. Janjal paytida ayolga 61 marta pichoq sanchgan. Majbur qilgan, onamdan qattiq haqoratlagan. 200 ming pul talab qilgan o'sha vaqtda 2005 yil. O'shanda jahlim qattiq chiqib ketganman, o'zim demasdim, affekt holatiga tushib qolganman. O'zim nima qilayotganimni bilmay qoldim. Sudlanuvchining barmoq izlari qotillik joyidan olingan hamda qidiruv e'lon qilingan barmoq izlari orasidan chiqib qoldi va 24 yoshda qo'l urgan qotilligi uchun panjara ortiga kirdi. Buni o'zingiz bilan sir saqladingizmi shunda? O'zimda bu, ha, faqat o'zim bilaman, boshqa hech kim bilmasdi. Qanday yashadingiz shu paytgacha? Endi vijdon qiynalib yashadim, o'zimni o'tganini o'zim bilaman. Juda afsuslanaman, chin dildan pushaymonman. Endi odil hukm so'ramoqchiman, farzandlarim va 3 ta voyaga yetmagan. Jinoyat ishlari bo'yicha Shayxontohur tuman sudida marhumaning yaqinlari qizining o'limida ayblangan erkakka da'vo qilmagan. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-chi moddasi 2-chi qism B bandi bilan Jinoyat protsessual kodeksining 83-chi moddasining 1-chi bandi va 2-chi bandlariga asosan aybsiz deb topilsin va ayblovning ushbu qismi bo'yicha reabilitatsiya etilsin. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-chi moddasi 2-chi qismining J bandi bilan aybdor deb topilsin. Sudlanuvchiga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-chi moddasi 2-chi qismi J bandi bilan 17 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Mutabar Nurmuhammedova, Azimjon Qahramonov, Zohidjon Mamasoliyev, Toshkent.